Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, Bog'ot aka uka avtosavdo kanalimiz kuzatib boruvchi hurmatli yurtdoshlar. Bugun 17 iyun 2026 yil navbatdagi savdomiz MCM Style to'liq bo'ldi. 2026, 1000 kilometr yurgan, birinchi nomerda bilan mashinamiz zavod holatida. Naf qilib 147 million so'm pul bo'ldi mashinamiz. O'zlarimizni Bog'ot Kiro bozorlik Muratjon Hamzabov savdosi. Tabriklaymiz. Aytavering, kerak. Sizlar 100 kundan beri aylanib aylanib oxir oldik yana. Arzon mashina shu yerda kelaverasizlar. Katta rahmat. Ha. Rahmat. Yaxshi tilaklar uchun, tanlov uchun. Uzunlar. Kuzatamiz sotgan avtomobilimiz MCM Style 2026, 1000 kilometr yurgan, zavod holatidan ham 10 million so'm arzondan. Zavodda 157 lik variantini 147 million so'm, nomerlari bilan birinchi nomer ham qilan mashina. Kelaverasizlar, shunday arzon narx tomosha olaman desangizlar, bizada ko'p. Bemalol kelib xarid qilib ketishlaringizni tavsiya qilamiz. Kutamiz, 24 soat xizmatdamiz. Layk bosib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turishlaringizni so'rab qolamiz. Shunday chiroyli narxda mashinalarni ko'p berishdan charchamaydi Bog'ot aka uka avtosavdo jamoasi. Kutamiz, rahmat.